Qayerdan bo'lasiz? Qashqadaryodanman. Qashqadaryo. Qashqadaryodanman. Aka, Husan kanalidan bilet xarid qilganmidingiz? Ha, qilgandim, aka. Yaxshi, mana 47 47. Efirni ko'rayotgandingiz, bugun finalligidan xabaringiz bormidi? Xabarim bor, hozir pastga tushdim, shuning uchun efirga kira olganim yo'q. Ha, yaxshi aka. Oldingizda kim bor? Bitta o'zingizmisiz yoki? Yo'q, xonadoshlarim bor. Xonadoshlaringiz bormi? Aka, Qanaqa mashina niyat qilib bilet xarid qilgandingiz, aka? Endi Allohga tavakkal, chiqqani deganman. Ha, yaxshi, yaxshi aka. Bo'lmasam tabriklaymiz. Cobalt avtomobili yutib oldingiz. Tabriklaymiz, aka. Rahmat. Voy, молодец. Rahmat, aka. Joningiz omon bo'lsin. Hammangizga omad tilayman. Kim nima deyotgan bo'lsa, hamma niyatiga erishsin. Nima deyapsiz? Kim bilet xarid qilgan bo'lsa, bu safar chiqmagan bo'lsa, bu safar chiqsin. Hammasi nima deydi? Omad tilayman hammalaringizga. Общий damiz biza, общий dagi odammiz, общий da. Hamma ishxona. Tabriklaymiz. Tamom. Tabriklaymiz. Assalomu alaykum, Husayn kanali obunachilari. Mana bugun mani o'g'lim Rossiyadan turib Cobalt nima yutdi, moshina yutdi. O'ynanglar, haqqoniy o'yin ekan. Bir oy oldin man nevaram ham Spark nima yutdi. Mana bugun o'g'lim yutdi. Qayerdan keldingiz? Qashqadaryo oblast, Kasbi tumani, Maymana qishlog'idan. Ism familiyangiz? O'ynanglar, hammalariga omad. Asadov Hamrobob bo'laman man. Fayziyev Sobir bo'ladi o'g'lim ismi. Ha, shu aytgan gaplarga qo'shilasiz, hammaga omad tilaysiz. Hammaga omad tilaymiz. O'ynanglar, yutinglar. Haqqoniy ekan, mana biz ishonmadik. Ishlab sog' salomat ota onalarni quchog'iga kelinglar. Ko'pidan ham ziyod nima yutinglar. Berdi, mana dokumentlarni berdi. Haqqoniy o'yin ekan. O'ynanglar, yutinglar. Hammalaringizga ham omad tilayman. Omadlaringizni bersin. Shu mana o'yinni tashkil qilgan rahbarlarga ham juda katta katta rahmat, tashakkur izhor qilaman.